Do'stlar, sizlar bilan Dark Brain UZB va Nul Minecraft UZB. Do'stlar, bugungi videomiz qamoqxona. Xona. Bugun sizlar nol o'g'ri bo'ladi, jigarlar. Да, o'g'riman, o'g'ri. Politsiya o'g'ri. Brain UZB. Да, to'ppa to'g'ri. Nul, tayyormisan? Да, undan oldin videoni boshlashimizdan oldin kanalimizga obuna Да, jigarlar, va obuna, like like. bosinglar. Shu videoga 15 ta like yig'inglar, keyin kanalim 15 tadan o'tgandan keyin ikkinchi qismini olamiz, jigarlar. Давай, kanalga obuna. Nulli ham kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, tezroq yutsa bo'lsin. Ha? Men 20 ta bo'lishim kerak, jigarlar. Да, to'ppa to'g'ri. 20 ta bo'lib qo'ysinlar. Xo'p, bo'lmasa videoni boshladik. Xo'sh. Nul hozirda yaxshi bola. Oy, sotuvchi. Sotuvchi bilan gaplashaychi. Короче, menga go'sht beror. Yo'q, senga bermayman. Sen o'tgan safar qarzni to'lamasdan ketgansan. E, to'layman, to'layman. Bersang ber tez-tez. Yo'q, bermayman. Na do'stim u. Ol, militsiya chaqiraman hozir. Yo'q, bo'la qol tez-tez. Bersang ber. Pul beraman. Yo'q, bermayman, yo'qol. Mayli, mayli. Qarab tur. Kechasi bo'lsin, o'zim nima qilishni bilaman. Qani, jigarlar, xo'sh. Bu qamoqxonada hozir hech kim yo'q, jigarlar. Qamoqxona tayyor. Hech kim yo'q, jigarlar. Mana eshiklarni ochib tayyor qilib qo'yamiz. Shu bizani Minecraftda yaxshi odamlar ko'p. Qani, noldan xabar olaylik. Salom, sotuvchi, yaxshimisan? Ha, yaxshi, yaxshi. Boya nol kim ketdi? Ha, nima dedi nol? Mendan qarzini to'lamasdan ketdi. Uni qamab qo'ying. Ay, yo'q, u anaqa-yu. Uning uchun o'g'irlik bu yoki pullarini o'g'irlash kerak, odam o'ldirish kerak, o'shanda qamaladida. Yo'q, yo'q, o'tgan safar qarzini bermasdan ketgan u. Tez-tez qamab qo'ying. Yo'q, endi sotuvchi, hali vaqtida, hali u anaqa-yu, yaxshi-yu nol. Yo'q, tez-tez qamab qo'ying. Mani boshqa uradi u mani, o'ldirarkan kechasi. Bilmadim, bo'lmasa kechasi sizni kuzatamiz bo'lmasa, sotuvchi. Rahmat, rahmat, politsiya. Xo'p, charchamang. Qanjigarlar kechasi ham tushib qolibdi. Yoki nol shunaqa qilarmikin? Kechasi tushib qoldi mana. Xo'sh. Nol hozir yo'q. Assalomu alaykum, politsiya. Yaxshimisiz? Salom, nol, sotuvchi senga nima deyapti? Yo'q, anu qarzimni bermay, kechirasiz. Qarzimni bermaganim uchun-da. Anavi? Да, anav, anav, yo'q, qo'lingizdan pichog'ing. Yo'q. Qarzingni to'lab qo'ygan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bugun kechasi so'rab ketaman. Xavotir olmang, siz chiqmasangiz ham bo'laveradi. Aha. Okey, bo'pti. Kiravering. Jigarlar, nolli gapi cho'ta shubhalik. Bu ham kechasi deyapti. Shunaqamikin rostdan ham? Qani to'liq kechasi tushsinchi. Hozir sotuvchini oldida hech kim yo'q. Okey, nolni nega ko'rinadi agar? Hech kim yo'q hozir. Hech kim yo'q-ku. Aa, assalomu alaykum, politsiya. Sotuvchi nol kelmadimi? Yo'q, yo'q, meni qutqaring. O'zi kechasi soat A bo'lmasa telefon qilib yuboring. Uni nomerini bilmayman man. Menga telefon qiling. Bo'pti, kelsa telefon qilarman. Esdan chiqmasin. Hop. Nomerini bilasiz? Ha, bilaman. Bo'pti, janob sotuvchi. Bo'pti. Qayerda ekan endi? Nima o'ta shubhali jigarlar. O'zlari telefon qilarkanlar-yu. Davom ettiraylik. Ay, jigarlar, uxlayveramizmi? Charchab ketdim. Alo. Hozir. Jigarlar nol kelgan o'xshaydi. Salom janob sotuvchi. Nol qani? Bilmayman, qochib ketdi. Topdim. Nol to'xta. Yo'q. Nol. Ushlasam seni umrbodga qamayman. Bo'pti, mana, bo'ldi, urmang, urmang. Nol arqadan yur. Hop, nimaga? Man hech bola qilmoqchi emasman. Просто man hozir qarzimni to'lab Kir. ketmoqchi edim. Kir. Yo'q. O, janob politsiyachi, Kir. yo'q, man просто to'lamoqchi edim. Mana ishonmasangiz Yo'q. qo'limda pul mana. Mana, Qamoqxonaga pul. yo'q. Mana, ya pulimni ko'rmoqchiman. Seni ustingdan 2-3 marta ustingdan Asli shikoyat nima? qilishdi. Kir. Yo'q, anaqa edi. Baribir. Seni 2-3 kun qamab qo'yamiz. Yo'q. O'zgarmaguningcha chiqmaysan, Nol. O lekin politsiya, mani aybim yo'q, man pulni to'lash uchun ketayotgandim man. Seni ustingdan shikoyat qilishdi. Yo'q, qanaqa shikoyat? Man qayerdan bilaman shikoyatni? Nol, o'jarlik qilma. Agar Bormayman. butun umrga qamayman, Nol. Bir kunda yaxshi bola bo'lsang, o'shanda ozod qilaman. Aha, hop, bo'pti. Yaxshi. Uni ham obunachilar so'raydi. Obunachilarga aytamiz, yaxshi bo'lsang, obuna va layklarni bosib tashlasa, o'shanda chiqarganim mumkin. Kanalimga iltimos, ikkalamiz ham kanalimizga tez-tez obuna va layk bosinglar. Bo'llar, iltimos, meni chiqarishsa qamoqxonadan. Chiqarish politsiyachi. Layk va obuna jigarlar. Keyin kommentga ham yozib qo'yinglar. Yo chiqaramiz yoki chiqarmaymiz buni. Yo'q. Mani obunachilarimda doim obuna bo'ladi. Mani yaxshi ko'rishadi ular. Bilasizmi shuni? Bo'lmasa yozishsa, menga ham obuna bo'lib qo'yishsin. Bo'ldi. Bo'ldi, ikkalamiz ham kanalimizga obuna. Tez-tez mani qo'yib yuborishsin mana shu politsiyachi. Ana yetarli, chiqsam o'pib qo'yaman peshonasidan. Ha? Nima deysan? Peshonasidan o'pib qo'yaman. Men seni ko'ryapman. Menga farqi yo'q. Xo'sh. Sotuvchini oldiga borib kelaymi? Yo'q. Salom sotuvchi, Nurni qamadik. Yo'q, rahmat. O'zi boyagina orqamizda edi. Ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim, qochib ketadi ekan, o'sha oldim. Ishqilib mani qamoqdan chiqarsangiz o'ldirmaydimi boshqa? Yo'q, agar butun umrga qamaladi. Siz qo'rqmang. Rahmat, bo'ldi. Bo'ldi, politsiyachi bo'ldi. Men narsa sotib olmoqchi edim. Xohlaganingizcha olavering tekinga sizga. Rahmat. Ha. Sotuvchilarni ham o'ylash kerak jigarlar. Voy politsiya! Jigarlar, o'sh ertalab ham bo'pti. Voy politsiya! Ha, nollamcha baqirasan. Mani qo'lim ochdi. Qorni ochdi. Ovqat bering. Mayli, rahm shafqat qilamiz. Voy tez-tez bering. O, rahmat. Ish ochildi. Nima ochilibdi? Ish ochilibdi. Bor. Hop, bo'ldi. Bo'ldi. Ovqat bering. Житель, sotuvchi житель sizga tekinga ovqat berdimi? Ha? Ha. Yo'q. Axir menga o'zing to'lab yotibdi. Yomon jigar. Hali chiqsam, peshonasidan o'pib qo'yaman. Oy. Ovqat bering menga, ovqat. Ne, qorni ochibdi bechorani. Bering. Bitta ol, kayf qil. Eshik och. Endi Yo'q. yo'q. Yo, chiqib ketsam bo'larkan, bolalar. Peshonani chiqishimni xohlasanglar, kanalga obuna va layk bosinglar. Kommentda hal qiladi. Da. Komment va obuna. Da. Obuna va layk ham, to'g'rimi? Da. Ye, ana. Ay! Ay! Ya, Eshikka! Ay, man uxlab olay. Bugun sani ushlab charchadim. Nima taqirotasan ul? Chaqiryaptim просто sizni. Ha. Ah, короче, mengachi, mana bitta go'shtingiz kerak emas. Tushundingizmi? Ber bo'lsa. Eshik oching, beraman, kerak emas menga go'shingiz ham. Sasib ketgan go'shingiz. O'shga tashib qo'yur. Eshik ochilmaydi. Eshik ochib yuboring. Yo'q. Mana unda kerak emas menga go'shingiz ham. Ong ana, kerak emas menga. Senga urmot, endi ovqat bermayman. Nima? Nima? Berma! Senga yaxshilik umuman yoqmas ekan. Qo'ling, politsiya! Ya, politsiya! Ye. Nurga yaxshilik yoqmaydi. Ya qanaqa? Oy! Axir meni qamab qo'ygansiz-ku. Tuhmat qilib. Ani yetala chiqsa botda bo'ynidan buqib o'ldirib qo'yaman o'zi. Ertalab ham bo'pti. Xo'sh. Давай, politsiya, man chiqmadi, ertalab bo'ldi. Bir kunga qamab qo'ygansiz. Yo'q, sen komment hal qiladi va obuna, Yo'q, like. nimaga? Bolalar, tez-tez 10 gacha sanayman. Tez-tez anu kanalga obuna va like bosinglar. 1 2 3 4 10, tez-tez bo'linglar, bolalar. Kanalimga obuna va like bosinglar. Bale, gapiraverma. Xayr, jigarlar. Chiqaring mani. Xo'sh, ikkinchi videodan nolli yo'l chiqaraman. Sizlarga qarab kommentda yozib qo'yinglar, jigarlar. Xayr, sizlar bilan nol va Brini bo'ldi. Chiqaring mani. Dark bolalar, Brini kanalga uzubi va obuna. nol Minecraft uzubiga obunalarni bosib tashlanglar. Keyin Da. nolni yo chiqaramiz yoki chiqarmaymiz, kommentga yozib qo'yinglar. Xayr, jigarlar, sizlar bilan Dark Brini uzubi, nol Minecraft uzubi. Chao.